Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, obunachilar. Juda ko'pchilik mana shu xonadondan syomka qilishimizni iltimos qilgandi. Farhodjon chiqarmay qo'ydingiz. Kecha Umidjon degan akani chiqardingiz, qo'chqor sotdi. Mana deysiz, arzon sotdi deb akalarimiz yozgan ekan. Endi mana haqiqiy, originali dedik-ku. Umidjon ukamizning originali, bag' ukamiz bo'g'oz soliqlarni olib keladilar, ena bolalarni olib keladilar. To'g'rimi Umidjon? Ha, aka, shunaqa. Qanjoning sog'qini. Ishlab bo'lyapti, o'ta charchadingiz. Hamma tanib bo'ldi. Yursiz obunachilarimiz. Ha, aka, sekin yurib. Lekin xafa bo'lishyapti sizdan. Yo, Farhod aka, o'zingiz ko'rdingiz-ku, videolarni tashlab qo'ydim. Menga Toshkentlik bitta akamizga 2 ta qo'y qilib berdim, aka. Ha, zakaz. O'shancha zakazga hali ulgurmay qoldim. Olib Namanganga ham 50 ta qo'y qilib berdim. O'shancha ulgurish bo'lmay qoldi, aka. Qanjoning sog'mi? Aka, bu safar qo'ydi, aka. Yaxshilarni olib kelganman, aka. Xudo xolasa. Edilboylarni olib kelgan ekansiz. Edilboylar, ha. Adashmasam bular bir qo'ra, bitta. Hammasi bir qo'ra, aka. Bir qo'ra. Buni bolalilari ham ichkari turibdi. Bolalimi egiz? 2 ta egizak, 3 ta mikin bolaligi bor. Egizaksiz bor degan. Egizaksiz ham bor, ha. Egizaksiz ham bor. Muqarrilar do'stlari, terma yo'q, hammasi bitta. Qo'y. Aka, bu qo'yni o'zim bitta akamizga qo'yimiz zo'r kelganda parti oldim birinchi parti. 5 ta, 6 ta, 4 ta, 2 ta qilib zo'r-zo'rlarni qilib berdim, aka. Ha. O'zlariga zo'r qilib qo'chqorni qo'shib beribdilar. Ha, qo'chqor qo'shganlar. Uji bolasi ham shu bo'libdi qo'ydi. Hozir bu qo'ylarni o'zingiz qilib bergansiz, 2 ta, 3 ta qilib berganmisiz? Bu qo'ylar Qirg'izdan olib, o'zim qilib berganman, 2 ta, 3 ta qilib, aka. Terilgan, saralangan qo'ylar, saralanganlarda. Zo'rlari. Bu ichida qo'chqor bitta ushlab chiqyapti, jon. Hozir. Hozir mashinadan qochgan mash qo'chqordan. Ha, bolasini ko'rasiz hozir. Ummat sovg'alar do'konining jamoasi sizlarning, ya'ni musofirlarning xizmatida shay inshaalloh. Sizlarning nomingizdan shunaqangi islomiy sovg'alarimizni yetkazib berish va sizlarning nomingizdan chiroyli tarzda tabriklab kelish xizmatlarini taklif etadi. Sizning nomingizdan chiroyli qilib sovg'alar bilan boramiz, ota-onangiz va yaqin insonlaringizni she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan xursand qilib kelamiz. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling, Telegram va WhatsApp bilan aloqaga chiqing. Biz inshaalloh sizlarning xizmatingizdamiz. Musofirlar shoshiling. Olib keling, baqa. Bu qo'chqorlar sog'lansa qo'tib ketib qolmasin. Voh, jonavor. Metris qani? Metr mana. Metrda bitta o'lchaylik, mana shuni. Umidjon. Qoyalar. Otasiga rahmat, akamizni ham bor-u. Do'stlar mana. Salkam bo'lib, bunday qiladigan bo'lsangiz 1.20 bo'ladi mana. Ketdi. Aka. Qo'lingizni bosib ushlang, Umidjon. Mana aka. Bo'ldi. Qo'lni mana ko'ryapsizlar, bosib ushlayapti. Mana bundan oshib bosilmasa kerak. Bo'ldi. Farhod aka. Brutor. Brutor bo'lyapti. Brutor aka. Bunday qo'ydim. Bunday qo'ysak mana. Brutor. Brutor. Mana aka, bundan oshib tushmaydi. Qoyil. Brutor bo'y, e. Rosa gigant aka. Men qajratib bitta yurgizayman. Nechta tish bo'ldi bu? Bu 6 tish mana. Eplamayot Farhod aka. Ana aka. 6 tish. Qo'y yuboring. Yurishini ko'rsataylik bizga. Bu jicha yovvoyroq ekan hali. Yo'q, bu soliqlar bilan yurganingiz, soliqlar bilan qo'y yuboring. Yuri, buni aka Toshkentlik akamiz. So'ronlar. Nech pulga? 1.5 ming beraman dollar. Aka dedim, buningcha boqay dedim. To'g'ri, ish qozini sotaman. Bo'lsa buni o'zini boqaman. O'zim. Bicha nimaga? Toshkentlik akamiz klientmilar? 2 ta qo'y oldilar, klient topasiz. Xafa bo'lmanglar mana. Agar akamiz ko'rayotgan bo'lsalar, odam emas ekan, 2 ta qo'y beryapsizga, bitta qo'chqorni inimadimi? Muqarrar. Bitta qo'chqor berdim. 800 dollar berdim, bitta qo'chqor. Hammasini ham bering o'sha akamizga bo'lmasa. Buni aka prosta jicha o'zim ushagim bor. O'shanchi boqqim bor. Hali nimaga bu qo'ydagi bola tushibdi-ku? Ha, ha. Ko'rib og'iz ko'rasiz video davomida. Mana shu olibda narsa tushibdi aka. Tanjoni sog' bo'lsa. Gap yo'q. Mana soliqlar ichida yurgan. Ha, ammo hammasini olaman deyman, soliqlari, qo'chqori, hammasini olaman degan odamga sotib yuboraman. Arzonroq berasiz? Arzonroq beraman. Nech pul berasiz? O'sha hammasini olsam. Soliqlar, yo'q, qo'chqorni o'zini addeni kelishamiz. Ne beraman dedingiz-ku? Yo, erkalashtirib beraman, qo'chqorni o'zini addeni kelishamiz, addeni pul olganman. Mana qo'chqor. Soliqlari bor, bitta aylantiring, endi yurishini soliqlar ko'rsataylik. Necha oyda tug'adi, oldi qachonda tug'adi bular? Oldi tug'ib bo'ldi, hozir ketin. Farhod aka, mash qo'chqorni o'yin deb ushlab turibsiz, maylimi? Bo'ldi, bo'laveradi. Bu ko'rsatmayapsizmi soliqlarimizni? Umidjon, endi bularni soni nechta bularni? Soni bu yerdagi 23 ta. Soni 23 dona. 23 dona. Qirg'izistondan keltirilgan, shu yerda boqilayotgan. Ha. Soliqlar, bo'g'ozlar. Bo'g'oz aka, naqd. Mana yelinlar yuji. Ko'rinib, endi Farhod aka ekamiz biz qiynalib aka video qilaveramiz. Bo'laveradimi hoj aka? Endi iloji ham yo'q boshqa. Yelini, echkini yelini ular orqasidan ko'rinyapti, qani. Yelini sovib qo'ygan mana. Ko'rinyaptimi yelini? Ha. Ko'rsatmay qo'yaver. Qo'lini ko'rsataylik, simjon.
Mana yosh. 4 taş. 4 taş. Bu ikinci qoringa bo'ldi. O'zingiz ko'ryapsizmi aka? Hayda ma qo'l muddo. Sifatini men aka o'zim maqtami o'zingiz xolis. Xolis ona baho bering aka. Endi Umidjon to'g'risa bitta ko'rgan obunachilarimizdan biladiki, bu qo'ylarimiz ikkita qilib hali qo'ylashdan terib qarab o'ziga boqqan tergan qo'yganlar to'g'risi. Shu qo'ylarda aka qarang yurishlarini. Hozirda 2 tish, 4 tish. 4 tish. Bir donagimi? Bir donagimi 5 yashar bo'l xolos. Ha, bir yash bir dona. Ha, bir dona xolos. U 6 tish yo'q aka. Qaranglar. Oma haqqat Umidjon uchun bular bitta bo'yini o'lchaylik, uzunligini o'lchaylik. Keyin bir hisobni chiqaraylik. Qani 14-chi orqadagi? 2 tish ekan, qo'y. 3 shu qo'y bor. 3 ham bitta qo'yamiz. 94. Endi bo'yini ko'radigan bo'lsak, endi bo'yi qo'lingizni qo'ying Umidjon. Bosib qo'ying, ha, bosing. Mana. Bosdan 81 turibdi. 81. 81. Yoshini Yoshi 2 tish. Bu qo'y hali yana ham o'sib ketadi quloqlarini qarang aka. Uzunligi 94. Qo'y varing Umidjon. Hammasini bir qator yurug'ini ko'rsataylik. O't baqa. Umidjon bitta gapirsan, xap bo'lmaysanmi? Yo'q. Olib kelgan qo'ylaringiz ichida eng zo'rlari masik. Ha? Realni boru. Havasim ketdi, ishqim ketdi. Hali shu aka boqqan kelgan rahmat boru. Zo'rlarini yiqqan ekan. Tanjoni sog' bo'lsin. Mana aka. Aytmadingiz, menga rahmat ayting, bularni men yig'ib berganman. Qaranglar, dummasdan tulagan. Mana mashinada bo'ldi, mana to'xtab turing Umidjon. Dummasi simjun bo'lsa, bunday qisalaringiz mana chiqib ketaveradi. Ponyashda tayin mana, ko'rasizlarmi? Tayin simjun bo'lib ketaveradi. Bu tevasi yuzga tushib ketadi. Mana uy taylarini ham qarang, yelini ko'rdingizmi? Yelini ko'rdim. Yelini naq to'layapti. Umidjon, hayda endi bir qator holatlarini ko'rsataylik bularni. Mana hoj aka, qo'ylarni maqtamaydi-ku. 4 tish. 4 tish. Mash qo'ydim bitta ko'r. Kim bo'lgani, 1.5 dollarlik qo'chqor qo'yilgan. Tushgan bolalari bo'lsa, xudo xolasa. Xudo xolasa aka, bu qo'ylar yelini ko'rinyapti Farhod aka mash qo'ydim. Ha, yelini osilyapti, hech kim yelini yo'qsa. Ha, uji. Qo'ylari yelini naq topib ketgan Farhod aka. Aytmoqchimanki Umidjon, imkoniyati bo'lsa obunachilarimizga shu qo'y sog'liqlar tavsiya qilaman, olinglar. Chunki tik-tik. O'zi boqaman degan qiziqqan ishqibozlar o'zi biladi-ku. O'zimga deb saralab olgan ekanlar. Endi bu aka saralab bunaqa sog'liqlarni hali berib anchimcha kelmasa kerak Umidjon, bunaqa saralanganlar. Ha, bunaqa sog'liqlar aka narxi bilan xudo xolasi narxini ham aka bu chiqarishga narxlar yaqin endi 50 ming 100 ming arzon aka. Optim olaman degan odamga-da. Sonini nechta dedingiz? Somiyda 23 ta. 23 tasini bir joyga. Hammasini olsa necha puldan berasiz? Farhod aka hammasini olsami? Hammasini olsa. Aka 3 million 100 mingdan qilib beraman. 3 million 100 mingsimi? Aha. Hammasini bir joyga olsa 23 tan. Endi Umidjon sizga yarashaveradi mana shu gapni 3 million 100 mingdan turib olish. Farhod aka lekin qo'ylarda aka bir nimasini ko'ring aka. Hali nima biz? Men nima desam bular qo'ydi maqtamayman. Yo'q aka, o'zingiz. Bir qotta aka, men mana qo'ylarni ham ko'ringchi. Men qo'yingizni yomonladimmi, Rahmat Umidjon? Umidjon. Umidjon. Qo'yingizni yomonladimmi, qora tumshuqlarni? Tek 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 tek. Yo, orqasini olib qo'ying, Farhod aka, mana sog'ladim. Aka. Umidjon, qo'yingizni yomonladimmi? Yo'q, yo'q, qo'yni yomonlashmadim. Yomonlamadim. Qo'yingiz zo'r, holati zo'r. Buni aytyapmanki, bunaqa qo'y kamdan kam keladi. Realni o'zingiz ham tan oldingiz. Ha, o'zim ham aka tan oldingiz. Bunaqa qo'y. Endi qarang. Siz endi arzonchi degan nomni olgansiz Umidjon. Shu 3 million 100 deb turib olish yarashadimi? Bo'ldi aka, siz o'zingiz xolis gapiring, bo'ldi. Men hali o'zim mincha 50 ming, 25 ming demay, o'zingiz xolis gapiring. Chiqarayotgan videolaringizni qarab turib, xolis gapiring aka. O'shanda siz videolardan labiz berib qo'ydingizmi? 100 ming, 50 ming arzon qilib beraman dedingizmi? To'g'risi, real aytadigan bo'lsam, mana shunaqa sog'liqlarda Umidjon 3 million 300dan boshlab turib, 3 million 100 minggacha chiqardi. Endi qarang Umidjon, hammasini bir joyga oladigan bo'lsa, sidirmasiga oladigan bo'lsa, 3 milliondan qilib, dastavchasini qilib, yana kelib qo'lingizni siqsa o'tib ham berasiz. Bo'ldi, bo'ldi aka. 3 million so'mdan. 3 milliondan beraman. Dastavkasini qilib beraman. Bilmadimi aka? Dastavkasini qilib berasiz, unda kelib, qo'lni beringda bunday qattiqroq siqsa, ozmoz o'tib ham berasiz. O'tib ber yana aka, to'g'risi gapni ochig'i nima aka, aka. Soni hozir aka bu yerda 23 tada. Ha. Farhod aka, endi masalan bu yerda hozir kichkinasini o'zingiz ko'rmayotgan dursiz.
3 milyonu hamasını veremem ki. Aha. 3 milyonu bol. Hamasını bir de veremem. Vadi böyle destek yazını da veremem. Ya vadi deme. Taş metalli açıldı ki ümitcan. Bol taşkin yiyecek veremem. Taşkin yiyecek yazını veremezsiniz. Başka öyle. Hamasını 23 tane bitti o yenge. 23 Lege, tane. Farhat Ege bunu bitti. 2 tane telli olsa o yüzden nakını bilesiz ki. Kattası zorun telli olsa. Zorun telli olsa mesela zor pul. Kaçakını uzun insop sana çıkar veremem ki. Zorun ki talla olsun 3 yarımdan beri orası mı? Yok 3 yarımdan beri elim ben. Yani, ben bana koyla karı ya ki. Hoca ki bana koyla karı. Aa bu. Hey. Hadi canavara. Koy. Hadi 5, 6 da olsa 3 yarım milyondan beri mi? 6 da olsa. Ha, 6, zorun talla olsa. Zorun talla olsa. Şimdi karı mı canım? Öptü karı. Bunun içinden. Aha. Uzun için de. Aşağıda abonelerimiz gibi. Farhodjon qo'ylar zo'r ekan, shuni zotidan 2 dona olib qolay deganlarga o'zingiz eng kichkinasini tanlab bersangiz, necha pulga berasiz Umidjon? 2 tani 5 millionga beraman aka. 2 yarim milliondan beraman. Ha, 2 ta kichkinasini tanlab beraman. 2 yarim milliondan shunisidan tanlab berasiz. Yemoq ichmoqiga? O'sha 2 hafta sinov olsa, bitta mani qo'ymiz oyog'icha hisob bo'pti aka. Mani uni oq. Ha, mashinada kelganda nima bo'ldimi? Yemasa ichmasa qo'ymaniki lekin. Yevichi zo'r. Ha, yevichi zo'r bo'lsa bo'lgan, yaxshi o'tib ketdi, xudo xolasi. Yemasa ichmasa bunchalik bo'ladimi aka? Gap yo'q. Qo'chqorni ham chiqarib yuboraymi? Qo'chqorni u yoqqa shopiyodik. Bo'ldi, Umidjon qarang. Buni qamaylikda egizachilarni kutayotgan bo'lachilarimiz. Egizachini olib chiqaylik, ya'ni qo'chqorni ham ko'rsatamiz bir qator. Ha, bo'ldi aka. Bular ham o'raylikmi bo'lsa? Ha, haydoringman, yurishini ko'rsataman buni. Farhod aka, bu qo'ylarga aka o'ylanmasdan bemalol telefon qilasan aka. Xudo xolasa o'zim yoqadigan qo'ylar olib keldim. Xudo xolasa. Tanjoning sog' bo'lsin. Barchaga nasib qilsin avvalo shunaqangi bo'g'oz soliqlar boqish. Ana egizachi so'raganlarga, mana egizachi so'raganlarga. Umidjon, mana shu egizachilardan oldim, mana shu bolachasini ushlamasangiz bo'lmaydi. Yugurasizmi, netsizmi, farqi yo'q, ushlaysiz bolachasini. Bo'ldi aka. Otasini ham olib chiqib ko'rsataman. Jonavor. Mana jonavorcha. Hozir ko'rsatgan o'sha 1500 dollar qilinayotgan qo'chqorni bolasi mana. Qo'chqorbi ham. Birinchi bolasi tug'ilgan. U nariga ichkarida ko'rsatgan bundan oldingi partiyalar xuddi o'sha oqdan qochgan. Hali qanaqa bola tug'ilganini ko'rsatib qo'yaylik. Bu qaranglar, mana. Bolachasi. Tigap yo'q. Qo'chqorcha. Qulog'ini uzunligini ko'rsatib qo'yaymi, jon? Sotdingmi? Bu jicha, lekin bu ham otasi yo'qsa charzagan. Mana qulog'i. Tumshug'iga kelyapti. Qo'yib yuboraver. Mana tayini qo'chqor aka, tan nima deysizmi? Qo'chqorcha. Ulug' qo'chqorcha. Otasi kelyapti aka. Otasini olib bir ko'raylikda. Mana enasi aka. Qani enasi? Ana enasi. Vah, chashdan jon. Yomon ekan-a? Ha. Yomon ekan. Ikki ketsa, ikki ketsa. Mana otasi. Ana. Umidjon, asini bo'ynidan arqonni yechib yormasangiz bo'lmaydi, to'g'risi. Mana aka. Qo'chqorni arqonni yechib yorasi bo'ynidan. Ha, bo'ldi aka, ana qara. Sundiga chiqara olmayman do'masam. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, strak kanalga strak tashlaydi, qo'ydi qiynayapti degan nimada kanalni strak tashladi. O'shuning uchun. Bo'ldi aka, ana. Mana jonim. Uy, qavo, bola antrijini qarang aka. Hozir mana shu ochiq oq qo'chqorni bolasi aslida. Ha, aka. Jonavorlar. Qoyil, qoyil, Umidjon. Nechtasi egizachi endi bularni? Nechinchi bolasi ashi? Ashi ikkinchi bolasi aka. Mana shu ikkinchi bolasi, 4 ish soliq. 4. Aka, bu yerda hozir 2 ta egizachisi bor. Qani qaysi mal-malni bitta? Ha. 2 egizachi uzunligini qarang, buni onasi sifatini ko'ryapsizmi onani? Ana mana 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 Farhodaga mana mana. Uchov egizachimi? Ay, ikkov egizachi. O oqni bolasi. Ha. Enasi. Uni oqchi, mana ikkov egizachilar yig'ildi. Ha? Ikkov egizachi. Onasini bola orasi so'rishyapti ekan onasini. Ha, onalarini lekin orasi so'rishyapti. Qo'yvoraver, qo'yvoraver, qo'yvoraver Umidjon. Ke janavar. Qo'yvoraver. Qo'yvoraver. Charsroq olgan. Mana bitta qo'chqorda soliq. Aha. Narigisi kichik. Uniki ham bitta qo'chqorda soliq. Uniki ham ana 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 aka ota olani qarang. Ota olani turishini qarang. Gap yo'q. Umidjon. Voy aka. Narigisi ham bitta soliqda qo'chqormi? Uniki ham shunaqa. Uniki ham. Endi qarang. Narigilarniki hozir bittadan bolasi bor. Ha, mana. 3 tasini bittadan bolasi bor. Bitta mashi. Aha. Bitta keyin oqniki. Aha. Bitta keyin uniki. Hozir narigi partiyadan bitta mana oq qo'chqordan qochgan bitta uni kashdan xolos, to'g'rimi? Ha. Bitta kashdan xolos qo'ygan boshqa partiya. Qo'yani boshqa partiya. Gap yo'q. Umidjon, qanday kelishamiz endi bularni? Buni Farhod aka optimiga kelishamiz. Egiza aka, bu yerda hozir 6 ta ekan. 1 2 3 4 5 6 ta ekan. 6 ta. 2 ta egiza bo'lsa 4 ta yakka bo'lar bo'ladimi? Aha. Mana ham yakka bo'lar lekin Farhod aka mana shu uchovi. 1 mana 2 oq tenasi mana.
Bir, iki çoğu. Kim o sarıdık ya ki? Bobtin, hiçbir şey yaşayamız. 6 on, egzayçı, bolalı, hamasi bol. Ay, 3 milyon 200 binden verem ha. 3 milyon 200 binden? Ha. Egzayçı, bolalı. Ben ne hoşuna istek et adı? Ha, bir an hoşuna istek et. Halesi bu partiyeden alışsın, halesi nergileye koşu alışsın ki. Aha. Farkı da yok. Uzun adını yan ben olasın bunu. Uzun adını yan ki pülü belen. Mukarıyla, bollarıyla. Hamasını bolasın sıfatı zor eken. Zor koç kor koçuyum gereken. Ake, başlı bir dar koçu. Ben sarıda hem top beyinde ki. Sarık kozu ne demek ki? 3 milyon 200'den beri alsın. 3 milyon bana, bana muka ne bana? Bu ne işim Ümit'ten 3 milyon 200? Ha, kelisleri beri hemen, çepçe daha ki. Sizin namizle telefon kılıçta otu beri hemen ki. Doğru izgâh şükür Ümitcan. Farhat Uzun'dan telefon kılıp ben deyse. He, Farhat Uzun'dan ki. O zaman, kanca adam yok, Kuday'a şunca vaktan beri otu beri yap. Zene mi otu beri hemen ki? He, doğru izgâh şükür. Şu gap biz o kadar Ümitcan. Çünkü dostlar Ümitcan'ın enseden beri çıkarganımız yok adı. İlk kişi de koyu verip de. Abla, bizi dinlemez ta. Videosu da çekmedim. Ha, videosunu kaçan taşardı? Solkı bölgenizden taşardınız mı? Keçem, el yer günü taşardım. Dostlar, inşallah böyle zorlarını sonra gelirlerge, zorlarını sömkasını sizlerge kılıçta hareket kıldık. En asasisi ki, polisge yaraşasın. Bence ben de kaç kere deseleriz. Ümitcan sizlerge, o şey 3 milyon 200 milyon deseler mi? 2 milyon 300 milyon deseler mi? Pullar size karar 200 de, 300 de, 100 de. Yığıp bevalo kapıya veriyor orası. Bevalo ki yeme ağaçma hemen o yerente veriyor ki daha olası. Farhat'a ki benim mesela iki de güzel içisi var. Bir tane de ok koyumuz var da ki ok koç kaldı bolası. Aha. O koydu pülü oza ki. O yüzden bilersiz ki indi. Doğru. Demek zat küçü buldu diyeceği. Otasınlar ha ne ki. Bu koydu ki ben işi koçsuzu tutamam ki koşulsa. Bu mesela buna ki ciddi yemle cünün agregatı ponla uğram ki. Bağır görünerdi koydu şimdi. Bakamam. Bakamam. De mesela Ali koyu koşkanı, netkanı. Daha olası. Daha olası. Aş koç kaçacak o zaman ki sel kündek orası. O daha olası. Yaşı biliyor paladı. Bilinip paladı. Bilinip paladı. Çünkü zat da. Şimdi ben bilinip paladı. Haa. Uzunluğu, kulağı, yürüyüşü. Hemen tamamlama zor çıkan balası. Pahutiyeler ki hemen o zor. Sen canı sahabısın lan. Ümitcan. Ne var hatayı? Abunatçılarımızda yolu da kalıp anca oturuyoruz. Erçene getirme mi çıkıyor? Ake, keleştiri bereme ake, abunatçılarımız ya ake, bu da halas köylüleri yokka nahladak bereme ake. Bariz geçiyor. Ben böyle ake, nere koyulayım, bu koyulayım, telefon kılıç olsun ake. Aha. Doğru, mesela, orada 10 gün video çıkarmadayım ake. O yani üçün ake, 100-200 bin arzdan koyu vardı ake. Ten canı sağ olsun. Bizi sonradan çeçeden kalsa yeter. Berekesini bilirsin. İşlerce rol açtırayım. Bu da halas var orada. Bu, bu, bu. Benim namımdan, şumbala kese, şumbala gene selam ayet koyarsın. Videoyu görürken basın, like basıp koy şumbala. Maytap top oldu da hoca ki. Tancanlı sağ olasın. O yüzden ihtiyat kılayın. Bazar izlersin deyimiz. Kudayım küçük kuvvet versin. Bunlardan zorlarını yapıp gelip. Halkta duasını üstte daima nasip olsun. Daima sağ olun deyimiz.